Mamlakatimizning turizm salohiyatini yuksaltirish, xorijiy sayyohlar uchun yanada jozibadorligini ta'minlash, buning uchun zarur infratuzilmani yaratish maqsadida yirik investitsiyaviy loyihalar amalga oshirilmoqda. Bu yurtimizga tashrif buyuradigan sayyohlar sonini ko'paytirish, hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga xizmat qiladi. Turizm yo'nalishida imkoniyatlari keng bo'lgan hududlarimizdan biri Buxoro viloyatida xorijiy hamkorlar ishtirokida yangi zamonaviy mehmonxona barpo etilmoqda. Buxoro shahrida ayni paytda hindistonlik investorlar tomonidan yana bir zamonaviy mehmonxona qurilmoqda. Ushbu 5 yulduzli otel Hindistonning Arian International kompaniyasi tashabbusi bilan barpo etilmoqda. Ana shu hind kompaniyasi sarmoyadorlaridan iborat delegatsiya a'zolari kuni kecha Buxoroga tashrif buyurdi. Shundan so'ng viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Farhod Umarov ana shu yirik loyiha muallifi Hindistonning Arian International kompaniyasi rahbari Jalar Mirari Lal boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuvda hindistonlik hamkorlarga Buxoro viloyatining bugungi ijtimoiy-iqtisodiy salohiyati, xorijiy investorlik kompaniyalari bilan olib borilayotgan yangi loyihalar amaliyoti, sayyohlikni rivojlantirish borasida qilinayotgan ishlar xususida so'z bordi. O'z o'rnida samimiy qabul uchun minnatdorligini izhor qilgan Dibata Rashmi Ranjan janoblari O'zbekiston ular uchun ishonchli hamkor ekanligini alohida ta'kidladi. Mazkur hind kompaniyasiga viloyat markazidan mehmonxona qurish uchun 2.7 gektar yer maydoni ajratilgan. From MJ developers we are happy to say ayni kunda jami 240 ta xonani o'z ichiga olgan ko'p qavatli zamonaviy mehmonxonaning 5-chi qavatida ishlar yakunlanib, 6-chi qavatini bunyod etishga kirishganmiz. Zarur uskunalarni Hindistondan olib keldik. Hozirgacha qurilishi borayotgan obyekt uchun 4.1 million AQSh dollari miqdoridagi investitsiya o'zlashtirilgan dedi biz bilan muloqotda hindistonlik investorlardan biri. Eslatib o'tamiz, sarmoyadorlar loyihani to'liq amalga oshirish maqsadida umumiy qiymati 10.3 million AQSh dollari miqdoridagi mablag'ni sarflashni rejalashtiryapti. Obyekt 2021 yilda foydalanishga topshirilishi ko'zda tutilgan.